Hurmatli fuqarolar, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Kiberxavfsizlik oyligi doirasida barchangizni faol ishtirok etishga chorlaymiz. Joriy yilning noyabr oyi mamlakatimiz hududida kibermadaniyatni rivojlantirish oyligi sifatida e'lon qilingan bo'lib, ushbu tadbirlar rejasiga muvofiq quyidagilar amalga oshiriladi: fuqarolarning kiberxavfsizlik savodxonligi darajasini oshirish, internet tarmog'idagi mavjud tahdidlardan himoyalanish ko'nikmalarini shakllantirish, mazkur yo'nalishlardagi turli tadbirlar, shuningdek, qiziqarli tanlovlar va yutuqli musobaqalar tashkil etilishi ko'zda tutilgan. Sizlarni faol bo'lishga va kibermadaniyatli avlod safidan munosib joy olishga da'vat etamiz. Aziz fuqarolar, internet tarmog'idan foydalanish jarayonida doimiy ehtiyotkorlik choralarini ko'ring hamda shaxsiy ma'lumotlaringizni noma'lum yoki begona shaxslarga taqdim etmang. Kibermadaniyat bu har birimizning xavfsizligimiz kafolatidir.